Farzandingizni o'qitish uchun ajoyib maskan qidiryapsizmi? Unday bo'lsa, biz sizga Gimnaziya Payravon xususiy maktabini taklif etamiz. Payravon gimnaziya xususiy maktabi sizlarni yangi o'quv yili uchun qabul jarayoniga taklif etadi. Payravon gimnaziya maktabida farzandingiz rus tilida ta'lim oladi. Bu esa farzandingizni chuqur va sifatli ta'lim olishga zamin yaratadi. Я учусь в России, город Уфа, Республика Башкортостан, и мы приехали на каникулы в Таджикистан. И тут нам решили показать школу, гимназия Пайравон, и мне эта школа очень понравилась, и она не отличается от российских школ, в том числе моей, и я хочу здесь продолжать учебу. Bu yerda bolalar xalqaro tillarni ham puxta o'rganadilar. Ingliz tili va xitoy tili bo'yicha malakali ustozlar rahbarligida zamonaviy usullarda mashg'ulotlar tashkil etiladi. Payravon xususiy maktabi bu nafaqat bilim, balki kelajak imkoniyatlari eshigidir. Bu yerda har bir o'quvchining iqtidori kashf etiladi. Qulay o'quv muhiti, tajribali pedagoglar va yuqori sifatli ta'lim. Hozirni o'zida ro'yxatdan o'ting. Biz sizlarni kutamiz. Joylar soni cheklangan.